Eh, Biloljon. Do'stlar, qaranglar, Bilol do'stimiz islom diniga o'tganiga atiga 20 kun o'tib, Ka'batullohni, Allohni baytini ko'rishga musharraf ayladi. Qaranglar, do'stlar, qanday baxt. Hammamizga nasib qilsin, do'stlar. Niyatlaring pok bo'lsa, qaranglar, Allohim tez amalga oshiradi. Nima niyat qilsalaring, faqat chin dildan qilinglar. Allohim tez amalga oshishiga yordam beradi, do'stlar. Baytulloh Allohning bayti, Robbimizning. Qani edi, do'stlar? Ichiga kirish niyat qilib qo'ydim. Endi inshaalloh bir kun ichiga kirishga. Videoni eslab qo'yinglar. Alloh agar qodir qilgan bo'lsa, bir kun shu Ka'batullohni ichiga ham kiramiz inshaalloh, do'stlar. Bilol do'stimizni tabriklanglar, hoji aka bo'ldi. Hoji aka. Do'stlar, hammamizga nasib qilsin. Hozir Bilol do'stimiz bilan Ka'bani ushladik. Baytullohni ushladik, do'stlar. Nasib ayladi. Hammaga nasib qilsin. Shu videoni ko'rgan hamma insonga nasib qilsin. Bilyapman, kalimiz yaltirayapti. Mayli. Yaltirayapti, do'stim.